Kontener temirdan tom yopish necha pulga tushadi? Molxona yoki fermingiz bor, ishlab chiqarishingiz bor, yoptirmoqchisiz. Noldan yerdan ustun qilib chiqaradigan bo'lsa necha pul bo'ladi? Hamda qanaqa materiallarda qilishyapti? Yoki devorni tepasiga ustun qilib yopadigan bo'lsa necha pul bo'ladi? Do'stlar, videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Andijondagi Davron akamizning kelishlarini imkoni bo'lmadi. Ushbu joyda suhbat olishdi. Shuning uchun telefon orqali gaplashib turib, sizlarga ma'lumotlarni berib o'tkazamiz. Siz yoptirmoqchisiz. Bemalol videoda oxirigacha tomosha qiladigan bo'lsalar, ma'lumotlarni berib o'tkazamiz. Ekranda nomerga aloqaga chiqib olasizlar. Bo'lmasam kadrda olaman. Assalomu alaykum Davron aka. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Ishlaringiz bo'layaptimi aka? Rahmat, alaykum. Davron aka, ko'ryapmiz, razmeri nechaga necha bo'lgan ushbu joyda? 35 ga 20 bo'lgan aka. 35 ga 20 bo'lgan aka. Buni tugatganlaringa qancha bo'ldi ishdi? 2 kun bo'ldi aka, 2 kun. 2 kun bo'ldi. Hozir tepasiga mana pokeylar bilan yopilyapti ekan. Buni ham o'zlari qilib berarmidilar yoki o'zlari qilishadimi? Aka, bular o'zlari qilishyapti, lekin bu xizmatni ham o'zimiz qilib beraveramiz, bemalol. Demak, sizlarga aloqa chiqsa ham bo'laverardi ish. Bizda hammasini turib ketamiz. Ya'ni bularda o'zlarida imkoniyat bor ekan. Qorang'i faqat fermani qilib, shu qo'yib bering, deyodi. Kelishilgan holatda shuni qilib berdik. Tushunarli. Aka, mana quruq o'ng tomonini ko'ryapmiz, hali yopishmayapti. Shunaqa holatda bo'lsa necha puldan bo'ladi? Qanaqa materiallar ishlatilgan? Aka, tushunish uchun kvadratiga aytsam, 100 ming so'mdan abiyomni katta kichikliga qarab 250 ming so'mgacha boradi. Endi bu yerda ko'pchilik 250 ming, 350 ming qimmat degan joyga, aka, 0 joy bersa, masalan, yaraqni yerga bersa, aka, men 0 dan stokalar qo'yib chiqaradigan bo'lsam, aka, 250 mingga borib qoladi. Lekin mana bunga o'xshab tayyor to'kirari mana o'rtada sutuni bor ekan, ikki tomon devor tayyor bo'ladigan bo'lsa, xuddi shunaqa shotli fasonda yopib beradigan bo'lsa, aka, mana shuni kvadrati 130-135 ming atrofida chiqdi. Endi aytmoqchisizki, buni o'rtada betonlar bor ekan, betonni tepasiga qilinibdi. Siz aytayotganingiz qimmatrog'i noldan ustun qilib olib chiqib ketishda, to'g'rimi? Betonlar ham bo'lmaydi, umuman atrofida devor ham bo'lmaydi. Devor bo'lmasa, noldan tayyor berishim shunaqa bo'ladi, aka. Demak, u holatda ustun qilib taylarga beton quyilsa kerak-a? Ha, beton xizmatini quyib beradi, lekin ustunlari, ustun tagidagi qismlar hammasini o'zim qilib chiqib ketaman, aka. Betonni quyib bersa bo'ldi. Tushunarli. Shu joyimizga qancha vaqt ketdi, aka? 15 kun ketdi, aka, bu joyga. Endi 15 kun ketganiga sabab yog'ingarchilik ishini hisobiga, o'zi 10 kun yog'yoqda bo'ladigan naq edi. Yog'ingarchilik shu tomondan jobi havo inzelliklar hisobiga bitta 5 kun vaqtimiz ketib qoldi. Endi do'stlar, qish payti, shuning uchun qor ham yog'yapti, to'g'ri tushunasizlar. Kelishuvda qanaqa kelishgansizlar? Buni kelishuvni metr bay gaplashganmiz, aka, asli. Tushunish ko'proq metr bay gaplashamiz, shunda quruvchiga ham, qurayotgan odamga ham qulay bo'ladi. Buni metrini 15 ming so'mdan gaplashganmiz, aka. 1 metr 8 ming temirimizni. Endi 7 ligimiz bor, masalan, 14 ming so'm. 9 ligimiz bor, 16 ming so'm ketaveradi. Endi bu hozirgi kundagi narx navo, balkim ertaga narx arzonlashishi mumkin yoki ko'tarilishi mumkin, bu o'zgartiradigan narsa. Tushunarli. Ko'ryapmiz, chap tomonida lestitsiyasini qilib beribsizlar, a? Ha, aka, lestitsiyani ham o'zimiz materialdan qilib berdik. Qay qismiga, asosiy qismiga kontener shivillaridan qilib berdik. Propoyalariga chiqadiganlariga materialimizdan terib, tog'liq lestitsiyalarni ham qilib berdik. Tepasiga, tepadagiga endi poliga kontener polidan qatirib berdik. Do'stlar, mana tepaga chiqdi. Kontenerda poli, ya'ni qalinroq bo'ladi, baquvvatroq bo'ladi. Buni ham qilib beribsizlar. Bu ham alohida bo'ladimi endi? Ha, bu alohida bo'ladi. Buni metr bay, masalan, kelishamiz shu paytda, masalan, metri eng minimum, masalan, shu tayyor holatdagi minimum 200 ming so'mdan boshlab bu yoqqa ketaveradi. Acha qaray mana, telefon qilishyapti. Bir yo'li kraska qilib beringlar, necha pul qo'shiladi? Tomini o'sha tunikasini yopib beringlar, necha pul qo'shiladi? Shunaqa kelishuv bo'lsa-chi? Unaqa bo'lsa ham kelishaveramiz, aka. Kraskani tez berishimiz, 1 kilo kraskani 20 ming so'mdan 30 ming so'mgacha qanaqa holatda va qayerda sotilishiga qarab o'zgaradi. Masalan, tikka turgan holatda bo'lsa, firmalar ko'taradigan holatda qimmatroq.
yerde turgan holatda bo'lsa arzonroq, shuning uchun 20 ming so'm 30 ming so'mgacha oralig'ida bo'ladi. Endi tomini olib berish xizmatimiz esa kvadrati 20 ming so'mdan 15 ming so'mgacha tushadi. Endi bu yer tomni fasoniga qarab, murakkabroq figurali tomlar bo'lsa 20 ming so'm, 18 ming so'm, oddiyroq shunga o'xshaganlar bo'lsa 15 ming so'm olib beramiz. Shu hozir o'sha qancha summaga bitdi? Bu doimiz 90 million atrofida bo'lib bitdi. 90 million atrofida shu nima deydi? Lisensiyasi kirib ketdi uni orasiga, i yana shu atrofda ko'rgan bo'lsangiz, yana qo'shimcha narsalar qilib berganmiz, bonus deb shu narsalar kirib ketdi. Endi o'sha o'tkazib ketdi 90 million atrofida. Hozir metta mana plan poyadan tashqari stollar ham bor ekan, adashmasam. Bu yer aka o'zi sex bo'ladi. Sexda ba'zi ishchilar ishlaydi, ular dam olib o'tirib, toyqoni stol qilib qildik o'zimiz materialdan. Bunga yog'och qatirib olsa bo'ldi o'tirgani. U lesa pesa hamma yoqda o'zlarini olib kelasizlarmi, ichida bo'ladimi? Ha, aka, biz odatda respublika bo'lib yuramiz. Lesa va kran xizmatlarini kelishilgan holatda gaplashamiz. Biz boricha qurdirayotgan odamga og'irligini tushirmaymiz, o'zimiz masalan yengilroq gaplashishga harakat qilamiz. O'zimizda yaqin atrofimizda bo'lsa olib borib quraveramiz. Lekin masalan boshqa viloyat, Toshkent, masalan Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, boshqa viloyatlarda bo'ladigan bo'lsa, o'sha yerdan uyda shu qurdirayotgan odam topib bergani ma'qulroq bizga. Demak, qolgan shaharlarga qo'shilib qolishi mumkinmi aka? Shunaqa, endi hamma yo'q. Bukra, shunaqaga taqalib qo'shilib ketadi, shuni hisobiga boshqa shaharlarga tushsak, ozmincha qo'shilish ehtimolligi bor. Tushunarli. Endi ikki tomonlama A ko'rinishda ham, keyin ana katta stadionlarda ham hozir yopishyapti. Unda qalancha aka? Har qanaqa tomni xudo xolasa qo'limizdan keladi yop berishga. Endi masalan, Bezuson holati 25 metr 30 metrgacha holat yop beramiz. Arka tomon holatda yop beramiz. Mansabning tom, masalan, tomda yashaydigan qaraman desa, mansabga qilib yop beramiz. Har qanaqa ko'rinishda figurali tom bo'lsa yop beramiz. Hozir yangicha dizayn, yangi ko'rinishda tomlar chiqyapti, ularni ham olib beramiz. Xolosa. O'zi ko'pchilik mana kottejdagilar ham shu so'rovda mansardlik qilib, bunaqalari ham muammo emas ekanda, yani kottejdagilarga. Ha, kottejlar muammo emas, umuman Xudo xolosa. Bo'lib hozir mana 6 sotilik davlat kottejlarida oldi tomoni ochiq bo'ladi. Masalan, 8 16 joy standart bo'ladi. Shu joylarda ham olib beryapti. Trafik zakazimiz bor. Respublikaning hamma joyidan zakaz qilinadi. Ishlarni ham chiroyli qilib yopib klinikalari bilan birga yopib chiqib ketyapti. Kelishuvda qanaqa bo'ladi? Qanaqa zakolat berish kerak? Mana kelishdi telefonda. Kelib o'lchab ketasizlarmi, u alohidami, qanaqa? O'zi odatda bizni o'lchash aniq bo'ladigan bo'lsa, o'lchash va shuni ko'rib borib o'lchash xizmatlari bekarga. Bu anaqasi yo'q, shu ish ichida bo'laveradi. Vodiy bo'ylabmi, qolgan shahardan telefon qilib qolsachi? Qolgan shaharlardan shunaqa bo'ladi. Endi bitta narsa, masalan boshqa joylarga boradigan bo'lsak, iloji bor aniq qaradigan odam bo'lsa borib o'lchab hisob kitob qilib kelishganiz ma'qulroq. Chunki bu yerda ham biz ovora bo'lib qolamiz, ham o'zi ovora bo'lib qoladi. Birinchi telefonda aniq chet eldan jo'natsa yoki razmidan jo'natsa biz ularga narxni hisoblab beramiz. Ular ko'ngliga to'g'ri keladigan bo'lsa keling deydi, borib o'lchamaydi, o'sha yerda boshqa oldi belgilarni qo'yamiz. Bizda shunaqa narsaki, biz materialimiz borib, ustalarimiz borib ish boshlagandan keyin aka 70% pulni olamiz, ish tugagandan keyin 30% pulni olamiz. Tushunarli. Demak, ana niyat bo'ladigan bo'lsa, keyin borib o'lchanadi. Shunaqa, endi qiziquvchilar ko'p, biznesmenlar mana sizlar reklamalar orqali ko'p biznesmenlar ko'p aloqalar bo'ladi. Endi uning ichidan hamma ba'zi boshqalardan axtarib ko'radi, qishingadir ma'qul kelib, to'g'ri kelib qolyapti. Mana borib o'lchab, borib qilib, mana bitib ketyapti. Demak, telefon qilinadi, qolgani kelishiladi. O'sha tushunishim bo'yicha konteynerlarni hamma yoqlarda olib kelib, o'zlaringiz boshlayverasizlar. Ha, shunaqa. Uyda egasidan shu ustalar masalan, ko'p yotadigan bo'ladigan yoki uzoqroq joy bo'ladigan bo'lsa, yotoq joyini oziq-ovqatdan ta'minlab berib tursa, qolgani sizdan, mana shu material, elektrod, borishi, ko'tarilib qo'yilish hamma yo'q, o'zimizdan bo'ladi. Tushunarli. Nodir aka, sizga ham rahmat. Shunchalik ma'lumot berganingiz uchun. Do'stlar, qolgan
qolgan ma'lumotlarni, ya'ni qanaqadir savollaring bo'ladigan bo'lsa, ekranda telefon nomer bor. Akamizga aloqaga chiqasizlar. Joyni o'lchashdi. O'zlari o'lchab, hisob-kitob qilib, sizni talabingiz qanaqa bo'lyapti? Qanaqa yopish kerak? Material qanaqasini ishlatish kerak? Joyingizga qarab turib, kalkulyatsiya qilib chiqarishadi. Shunga qarab turib narx aytishadi. Aloqaga chiqmoqchi bo'lsalaring, ekranda telefon nomer, sog' bo'lasizlar, salomatda bo'lasizlar.